Assalomu alaykum aziz muxlis, kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Ula, menga bo'sh qaravqa berdilar. Hammaga yaxshi kayfiyat. Asalligini qaranglar, yegim ham kelmayapti. Ani nastroy beradi hammaga. Dobry deng! Qashqasi bor, Buxoroli qo'y. Buxoroli qo'y. Men uchun maxsus. Voy ey, uyalyaptilar. Ana. Moliyo yarim bugun o'rtoqlar. Mana muhoyopa tikib bergan ansambllar. Bu ansambl esa Sayyora opam tikib berganlar. Men uchun maxsus. Mana. Va nihoyat Tajibayevamiz ham yerga tegyaptilar. Mana. Yahu, şunca sarpalar bilen kelinde uzat yapırız. Oh, oh, ana. Tecrübeyi verin izler. Lekin bana maaş tatçıkası yoktu.